Assalomu alaykum muhtaram talabalar. Suhbatlarimizda davom etamiz. Bugungi mavzuyimiz badiiy asarda mavzu va g'oya tasnifi, tematologiya degan bir tushunchani muhokama qilishimiz kerak. Badiiy asarning mazmuniy jihatini, uning mavzusi, kechagi darsda biz aytdik, uning g'oyasi tashkil etadi. Odatda adabiyot nazariyasida mavzu degan tushuncha bo'yicha nimani gapirish mumkin? Bor yo'g'i uning mavzusi o'sha sarlavhadan ko'rinib turadi. Bor yo'g'i uning mavzusi juda ham kichik tushuncha degan bir fikrlar bor. Lekin adabiyotda mavzu juda muhim narsa. Mavzuni topish undan ham muhimroq. Adabiyotda abadiy mavzular bor. Tasnifiga ko'ra abadiy mavzular bor. O'tkinchi mavzular bor. Juda katta miqyosda olib qaraydigan bo'lsak, badiiy adabiyotda ulkan allomalar aytgan mavzular ko'pchilikni tashkil etmaydi. Agar badiiy adabiyot uchun inson birinchi o'rinda ekan, insonni tasvirlash birinchi o'rinda ekan, insonning tuyg'ulari, insonning borlig'i, insonning insonlar bilan bo'lgan munosabatlari bu badiiy adabiyotning mavzusi bo'ladi. Bu mavzuni, bu fikrni agar bevosita tushunchalarga aylantiradigan bo'lsak, hayot va o'lim eng katta mavzu. Hayot va o'lim adabiyotdagi eng katta mavzu. Ishq muhabbat adabiyotdagi, badiiy adabiyotdagi abadiy mavzular sirasiga kiradi. Insonlar aro munosabatlar anglatadigan do'stlik yoki dushman munosabatlari badiiy adabiyotdagi mavzu tushunchasini beradi. Katta mavzular, abadiyatga daxldor mavzular insonni faqat bitta millat, bitta qavm doirasidagina bitta qavm doirasidagina chegaralanib qolmaydigan umum insoniyatga tegishli bo'lgan mavzular mana shu ulkan mavzular sanaladi. Biz badiiy adabiyotning umr boqiyligi, yashovchanligini muhokama qilgan paytda uning mavzusiga e'tibor berishimiz kerak. O'tkinchi mavzumi, umr boqiy mavzumi? Agar umr boqiy mavzu bo'lgan taqdirda uni iste'dodli odam tomonidan bayon qilinganmi yoki u oddiy bir qalamkash tomonidan bayon qilinganmi? Misol uchun har qanday inson o'z ismini to'g'ri yoza oladigan stilistik jihatdan to'g'ri yoza oladigan, imlo xatosiz to'g'ri yoza oladigan har qanday inson ijod qilishga haqli. Lekin unda iste'dod bormi? Iste'dod degan tushunchani hali men aytib o'tdim, o'zi sirli tushuncha. Iste'dod odam o'zida bor yo'qligini bilmaydi. Iste'dod millatga, uni ayol yoki erkakka, tashqi ko'rinishga, mansabga unga bog'liq tushuncha emas. Iste'dod insonda yo bor bo'ladi, yo bo'lmaydi, yo'q bo'ladi. Xuddi shunga o'xshab, mavzuni topishning o'zi ham iste'dodga bog'liq. Rasul Hamzat o'zining juda ko'p murojaat qilaman shu asarga. Mening Dog'istonim degan asari bor. Muhtaram talabalar, agar kimki o'qimagan bo'lsa, albatta shu kitobni o'qishlaringizga tavsiya qilaman. Chunki rus adabiyotshunoslari o'sha hayotiy voqeliklar bilan bog'liq bu esse badiiy janrda yozilgan asarni adabiyot nazariyasiga taalluqli bo'lgan asar sifatida baholashgan. O'sha yerda mavzu haqida gapiradi. Mavzu deydi. O'lik baliq emas. Suvning yuzida ketayotgan o'lik baliq odatda suv qaysi tarafga oqayotgan bo'lsa, daryo qaysi tarafga oqayotgan bo'lsa, o'lik baliq o'shaning yuzasida ketadi. Istagan bir ovchi, baliqchi uni ko'rib tutib olishi mumkin, qarasa qo'ldagi baliq o'lik bo'ladi. Mavzu tirik baliqqa o'xshaydi. U daryoning tubida bo'ladi. Ijodkorni mavzuning topishi, mavzuni anglashining o'zi biz mana ko'p magistrlar bilan ishlaymiz. Ba'zan dissertatsiya yozadigan yosh tadqiqotchilar bilan ishlaymiz. Ular odatda xayolida bo'layotgan tushunchalarda, fikrlarda nima ish qilishi kerakligini aniq mavzularda bayon qilib bera olmaydi. Odatda
Men suhbatlashaman, uni fikrini, yo'nalishini, u nasrga qiziqadimi, nasrga qiziqadimi, dramaturgiyami, adabiyotshunoslikkami, ijod psixologiya, nimaga qiziqishini bilib olgandan keyin unga mavzu taqdim etamiz. Mavzuni taqdim etish bu yarim ish degan. G'afur olam aytgan, adabiyotshunoslar orasida hazil huzul deyapti. Mavzu bor, sarlavha bor, she'r tayyor degan gapni aytar ekanda. Chunki mavzuni aniqlab olish, uni sarlavhasini qo'yib olish bu oddiygina tushuncha emas. Mavzu bizi o'zbek adabiyotshunosligida mavzu degan tushuncha keyingi paytda kirib kelgan va arab tilida olingan vazun, vaza'a degan fe'ldan kelib chiqqan. Asosiga qo'ymoq, xuddi shu tushunchani o'rus adabiyotshunosligida, dunyo adabiyotshunosligida tema deb yuritiladi. Tema deydi, tematika deydi va afsuski o'zbek adabiyotshunosligida adabiyot nazariyasi fanlari tarkibida maxsus mavzushunoslik muhokama qilingan emas. Vaholanki dunyo adabiyotshunosligida tematologiya degan yo'nalish bor. Mavzularni o'rganish degan yo'nalish bor. Shuning uchun biz mavzularni muhokama qilayotgan paytda har bitta hududga mos mavzularni alohida ajratishimiz kerak. Har bitta ijodkorga xos bo'lgan mavzularni bemalol muhokama qilish mumkin. Misol uchun hayotda qishloqni ko'rmagan, hayotda paxta ekilishini ko'rmagan inson, dalaga kirib ko'rmagan inson, paxtani yaganalab, haligi endi o'sib chiqqan g'o'zani yaganalab ko'rmagan, uni o'tlarni yurib ko'rmagan yoki paxtani terib ko'rmagan odam hayotda hech qachon paxta haqida, o'zbek dehqon haqida otamdan qolgan dalillar degan romanni hech qachon yoza olmaydi. U uzoq sharqda yashaydigan bitta o'ris ijodkor. O'ris yozuvchisi uchun paxta haqida yozish, agar O'zbekistonga kelib yashagan bo'lsa, demak, mavzu bu ijodkorning yashash muhiti bilan ham bog'liq bo'lgan tushuncha. Bir joyga borib, ko'rib, sayohat qilib, o'sha yerdan mavzuni olib yozishi mumkin. Shu ijodkorlar bor, hayotda dengizni ko'rmagan, hayotda okeanni ko'rmagan, lekin dengiz haqida yozadi. Hayotda daryoni ko'rmaganlar ham bor, lekin ular ham daryo. Hayotda bulbulni ko'rmagan odamlar bor, lekin ijodkorlar bor, bulbulni o'zining jiddiy, go'zal shakli, unda favqulodda go'zal sayraganiga favqulodda go'zal bir qush bo'lsa kerak deb bo'ldi. Lekin bulbul hayotda chumchuqdan salgina kattaroq, ko'rinishi ham chumchuqqa o'xshagan, dumi tarafi uzunroq, oddiygina bir qush. Bu rang-barang qush emas. Rang-barang qush u to'ti, rang-barang qush u haligi parlarni bunday yoyib turadigan tovus. Eng qiziq joyi tovus shu darajada go'zal ekanu, lekin go'shti sassiq bo'lar ekanda. Qarang, mavzu degan gap sekin-sekin hayotda ichiga kirib ketyapti. Mavzu muhokamasining yonida g'oya degan narsa bor. Mavzu tanlangandan keyin ijodkorning tafakkurida, xayolida bu qolipdagi gaplar emas. Adabiyot nazariyasi bu gaplardan ko'ra bu gaplarni hammasini qolipga solib olavermaydi, lekin adabiyotshunoslar, adabiyot nazariyasining muallimlari u gaplarni qolipga solib oladi. O'sha mavzu tayyor bo'lgandan keyin biron bir g'oyani ifoda etishi kerak. Avval g'oya paydo bo'ladimi? Yoki yozish jarayonida g'oya paydo bo'ladimi? G'oyani o'zi nima? Yozuvchi, shoir ichkarisida bir dard bo'ladi. Ichkarisida bir aytmoqchi bo'lgan bir fikri bo'ladi. Qarashlari bo'ladi, tushunchalari bo'ladi, o'ylari bo'ladi. Shuni yozish kerak-da. Bu g'oya vatanparvarlik ekan. Buni g'oyasi ma'rifatparvarlik ekan. Buni g'oyasi vafo ekan degan gapni biz adabiyotshunoslar unga nomlab qo'yamiz. Lekin shunday oqil, dono shoir, yozuvchilar bo'ladiki, avval oldindan nimani yozish kerakligini, uni g'oyasi qanday bo'lishi kerakligini, yozgan asari jamiyatga foyda berishi kerak degan bir tushunchani oldindan bilgan bo'ladi. Sovet zamonidagi juda ko'p romanlar shu shaklda yozilgan. Men mehnatkash xalqni, paxtakor o'zbekni, uning
paxta daralarida mehnat qilayotganligini, qo'shiqlar aytib mehnat qilayotganligini tasvirlashim kerak deb asarlar yozilganda. Vaholanki paxta hech qachon qo'shiq aytib terilmaydi. Uning mehnati og'ir bo'ladi. O'sha g'oyaga yem bo'lgan adabiy siyosatni g'oyasiga yem bo'lgan, o'shanga bo'ysungan asarlar o'z vaqtida o'qilgan bo'lishi mumkin, mukofot olgan bo'lishi mumkin, lekin keyinchalik bunday asarlar o'qilgan emas, hozirgi kungacha o'qilmaydi. Badiiy asar tarkibida ham muvaq estetik mazmunga ega bo'lgan badiiy g'oya bo'ladi. G'oyaning turlari ko'p. Masalan, ijtimoiy g'oya bor. Ijtimoiy g'oya jamiyat bilan bog'liq. Masalan, O'zbekistonning g'oyasi mustaqil bo'lib, mustaqil bugungacha bo'lgan O'zbekiston ahlining g'oyasi, tushunchasi O'zbekiston mustaqil bo'lishi kerak degan tushuncha bo'lgan. Ularning asosi ideyalari dunyoda qancha mustaqil mamlakat bo'lsa, O'zbekiston ham shunday mustaqil bo'lishi kerak. O'zbekiston mustaqil bo'ldi, 30 yildan oshyapti. Bu jamiyatning ijtimoiy g'oyasi nimadan iborat? Buni bir og'iz bitta gap bilan bayon qilish mumkin. Kelajagi buyuk davlat degan tushuncha bor. Bu g'oya kelajakda buning fuqarolari xor uzor bo'lmaydigan, birovlarga kuni qolmaydigan, buyuk mamlakatning to'q yashaydigan, farovon yashaydigan ahliga aylanish kerak degan g'oya bu ijtimoiy g'oya. Agar shu g'oya badiiy asarga singdiriladigan bo'lsa, badiiy asarning mazmuniga singdiriladigan bo'lsa, u ko'chishi kerak. Ko'chim degan hodisani men sizlarga aytdim, bir nom ikkinchi bir nom bilan atalish kerak. Yaqinda men Mikhail Bulgakovning Sobache serdtsa degan, it yurak degan asarini kino talqinini ko'rdim. Men hayratdan qotib qoldim. O'zbek tiliga tarjima qilingan bu kitob, topib o'qinglar. Sharik degan qahramoni bor. O'sha itdan odamga, odamdan itga o'zgargan hodisa, bu Bulgakovda juda katta metafora bor, ko'chim bor. O'sha Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradi degan filmni ko'rgansizlar-a? O'sha bu ham Bulgakovdan asar asosida qilingan va u qarangki, bu jamiyatda yashayotgan insonlarni ha Ivan Grozniy zamoniga olib tashlaydi. Ivan Grozniy zamonidagi odamlar haqqo'yroq, adolatroq, to'g'riroqmi yoki o'sha sho'ro zamonidagi? Bu yerda ulkan bir metafora bor, ulkan bir ko'chim bor. Bulgakovning asarlarining g'oyalari bir necha yo'nalishlardan iborat. Bu tashqi tomondan ichki tarafdan qarab ko'radigan bo'lsangiz, o'sha it yurakda men hayron qoldim. Sharik degan odam operatsiyadan keyin uni itning a'zolari qo'yilgandan keyin o'sha oilada yashayotgan professor bilan yonidagi assistentining yashab turgan joyini egallamoqchi bo'ladi. Qiziq, oyaga hali oddiy bir etikka o'xshagan narsa kiyiradi, kiyimlari ham proletariatga o'xshaydi. Mening tasavvurim bo'yicha asar 20-yillarda yozilgan bo'lsa, 20-yillarda yozilgan bo'lsa, Mikhail Bulgakovning g'oyasi shundan iborat bo'lganki, mamlakatda oqillar, donolar, elitalar tushunchalari keng odamlar boshqarishi kerak. Ular haligi itning qaysidir a'zosini qo'yib inson qiyofasiga kirgan odamlar emas degan bir. Chunki u yashab ko'rmagansizlar filmni. U yashab turgan qavati tepa qavatida o'sha proletariatning xodimlari yig'iladigan to'xtovsiz qo'shiqlar, proletariatcha qo'shiqlar aytadigan bir qavmni ko'rsatadi. O'sha qavm bilan rus elitasini o'zaro konfliktini beradi. Oxir oqibatda bu proletariatning ichidan chiqqan Sobakevich ularni joyini egallamoqchi bo'lgan paytda ular operatsiyani boshqatdan qiladi. O'sha professor bilan uning assistenti va yana holat o'z holiga qaytadi. Bulgakov, Mikhail Bulgakov badiiy asarida o'sha umuminsoniy bir
mavzuni, uminsoniy g'oyalarni ifoda etgan. O'zbek adabiyotida ham bunday asarlar bor. Serqatlam tushunchalarga, serqatlam g'oyalarni o'zida ifoda etgan asarlar bor. Bunday asarlarni topib o'qiysiz. Mavzusi nimadan iborat? Bunday asarlarni g'oyasi nimadan iborat degan masallarda to'g'ri muhokama qila olsangiz, men aytgan fikrlarni sizlar anglagan bo'lasiz deb o'ylayman.